Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ha, ko'ryapman, dedi Suyunboy. Ular aslida oqqushlar emas. Nima bo'lmasa, farishtalar. Farishtalar nima ish qilishadi? Allohning elchilari. Hozir kelishadi-da, pastga tushib yurganlarning uchtasini ko'tarib ketishadi. Keyin ular qaytib kelishmaydimi bu yerga? Kelishadi. Biroq keyin bemalol yurisha olmaydi. Nima qilishadi? Ochlik azobini torta boshlashadi. Sizchi? Menmi? Meni qo'yaver. Rihlat qilganimga juda ko'p vaqtlar bo'lgan. Oladiganimni olib, beradiganimni berib bo'lganman. Endi siz doim shu yerda o'tiraverasizmi? Yo'q. Hozir mening o'zim ham ochiqqanman. Aslida qabrimga kirib, jimgina yotgan bo'lardim. Nima qilayki, ochiqdim. Odamlarcha yovvoylashib ketishibdi chamasi. Haqqinga mundoq duo qilay ham deyishmaydi. Qanaqadir beparvo. Onajon, siz ham farishtaga aylanib uchib ketavering unda. Farishta bo'lish oson ekanmi? Ko'rding-ku, uchtagina farishta uchib keldi. Chunki ular juda ham oz bizning dunyoda. Qanaqa odamlar farishta bo'lishadi, ona? Buni yaratganning o'zi biladi. To'xta, eshityapsanmi? Suyunboy quloqini ding qildi. Ha, dedi nihoyat. Bola yig'isi eshitilyapti. Yaxshi anglabsan. Bu bola ham o'lib qolganmi? Qurib ketsin odamlar. Kampir oq tortib, Suyunboyni qabr tomon boshladi. Yurchi, nima qilayotgan ekan? Ular ketma-ket yangi kovlangan qabr ichiga tushishdi. U yerda oppoq matoga o'ralgan bir ayol yotar, ustida esa chaqaloq qorni bilan yotib olgan ko'yi matoni tishlab tortardi. Javob bo'lavermagach yig'lashga tushardi. Bu bola onasining qornidaligida yoq o'lgan, tushuntirdi kampir. O'shandan beri dod solib onasini turtgani turtgan. Qo'limga olsam-chi? So'radi Suyunboy. Yo'q, qo'lingda turmaydi. Nega? Qo'lingga olishing bilan suvday oqib tushadi. Endi doim shunday yig'layveradimi? Vaqtincha. Onasi qaytsa tinchlanadi. Ona, o'sha ayol ketgan hovliga men ham borsammikin-a? Nima qilasan u yerda? Kim ekanini ko'rmoqchi edim. Ko'ra olmaysan. Sen hali u darajaga yetmading. Boya bir amaki ham shunday degandi. Qaysi amaki? Narigi burchakda ko'rdim. Ha, umi, oti o'tsin undaylarning. Bu yoqqa kelishini o'ylamaganda tirikligida qancha begunohlarning boshiga yetdi yashamagur. O'lib ketsin. Kampir sekin ortiga qaytib yuqoriga ko'tarila boshladi. Suyunboy ham tashqariga chiqib borarkan, baribir o'sha hovlini topib borish niyatidan voz kecha olmagandi. Sen bola yaqinlarimni esimga solyapsan, deya Suyunboyning boshini silab qo'ydi kampir. Borganingdan keyinchi qayerga ena, qayerga bo'lardi? O'z dunyoyingga-da. Albatta, mening suvon qulimga salom aytgin. Axir u kishi mening dadam-ku. Bilaman. Unda siz mening buvim ekansiz-da. Nevarangizmanmi? Yo'q, mening nevaram Suvonqul. Sen yetti yot begonasan menga. Qanaqasiga? Qo'y, baribir tushunmaysan. Bor, endi yo'lingdan qolma. Hademay tong otadi. Tong otsa siz qayerga ketasiz? Qabrimga kirib yotaman. Menchi, sen bilan necha pullik ishim bor? Halol bermasdan keta qolsang-chi endi. Suyunboy kampirning so'nggi muomalasidan biroz dili xira tortib indamaygina nari ketdi. Qabriston ichkarisi rostdan ham yorishib kelar, boya aylanib yurgan murdalar ko'zdan g'oyib bo'lishgandi. Suyunboy qayerga borishni bilmay, birpas ikkilanib turdi-da, tavakkal qabrlardan birining ichiga kirdi. Suyunboy kunni bo'sh qabr ichida o'tkazdi. Ajablanarlisi, u bir kun ichida 5-6 yoshga ulg'ayib qolgandek edi. Avvallari tushunmagan narsalarini tushunib, ko'p masalalarda bemalol mustaqil bosh qotira olardi. Hoy bola, bu yoqqa chiq. Olamni qaytadan zulmat qoplagan mahal, qabr og'zidan kimningdir tovushi kelib, Suyunboy ohista o'rnidan turdi. Uni chaqirgan kimsa kechagina miyasini yeb qorin to'yg'azgan erkak edi. Chiq dedim tirrancha. Suyunboy qabrdan chiqqani hamon erkak uning bo'ynidan g'ijimladi. Sen ablah keldingu, halovatim yo'qoldi. Bolakayning bo'ynini qo'yib yubormagan ko'yi o'shqirdi erkak. Kechadan beri ilonlar jonimni qiynashadi. Necha marotaba olovda yonib, qaynagan suvda qovrilib chiqdim. Hammasi sen kasofatning dastidan. Aytishgandi, seni shumqadam deyishgandi. Qani, daf bo'l hozirroq bu yurtlardan. Tez yo'qol. Erkak Suyunboyning orqasi aralash chunonam tepdiki,
yerga chalqancha yiqilib, bir muddat nafas ololmay yotdi. Xo'sh, nega yotibsan? Yo'qol. O'dag'aylagancha uning tepasiga keldi erkak. Bo'l tez. Ketmayman, yig'lab javob qildi Suyunboy. O'zingiz keting kerak bo'lsa. Voy, ablahi, endi o'zingdan ko'r. Mana senga. Mana ol oladiganingni haromi. Suyunboy necha marta tepki yeganini eslay olmasdi. Allaqachon boshi aylanib, hushidan ketgandi. Lola undirgan pullari bilan Suvonqulni turmadan chiqarib olishga ulgurmadi. Tuzuk quruq tanishi yo'qligi yetmaganday, holsizlangancha ortga qaytayotganda, oyoqlarida negadir yana og'riq turib, boshi aylanayotganini his etdi. Bu yog'iga endi yurib bo'lmasdi. Og'riq shu qadar zo'rayib borardiki, chidolmaganidan yo'l bo'yidagi beton to'siq ustiga o'tirdi yo'qishidan ketdi. Ko'zini ochganda shifoxona palatasida yotar, tepasida hech kim ko'rinmasdi. Sekin o'rnidan turmoqchi bo'ldi. Iloji bo'lmadi. Oyoqlari o'ziga bo'ysunay demasdi. Arang boshini ko'tarib palatani kuzatdi. Bir ayol naridagi karavotda oyoqlari yuqoriga bog'lab qo'yilgan ko'yi yotgan ekan. Shu payt palataga novchidan kelgan, yuzlari cho'zinchoqqina hamshira kirib keldi. "Xayriyat, o'zingizga kelibsiz," dedi u kulimsirab Lolaga. "Hammani qo'rqitib yubordingiz-ku, opa?" "Singlim, qachon keldim o'zi bu yerga?" "6 oy bo'ldi. Qushingizga keltira olmay halak bo'ldik rosa. Axir, odam shunaqa ham bo'ladimi, opajon? Oyoqlaringiz tuzalmay turib yana yurib yuborgansiz. Mana, battar bo'lib ketibdi endi. Cho'loq bo'lib qolamanmi?" "Yo'q, xudo xohlasa tuzalib ko'rmaganday bo'lib ketasiz. Hamshira, tezda bolalar bo'limiga kiring." Kutilmaganda palataga chopib kirgan shifokor ostonadan turib qichqirdi. "Tinchlikmi, Arslon aka?" Suyunboy o'ziga keldi. "Voy, rostdanmi? Qanaqasiga?" "Shunaqasiga. Tez kiring. Odam yetishmayapti. Yordam bermasangiz bo'lmaydi." "Suyunboy?" Lola tanish ismni eshitdi-yu, bezovtalanib o'rnidan turib keta yozdi. "Kim u Suyunboy?" Afsuski, savoliga javob ololmadi. Hamshira allaqachon palatani tark etib ulgurgandi.